Voy, 1,5 yil deganda. Aka, tezroq haydang, iltimos. Ha, ota onani sog'indingizmi? Xotinimmi? И ota onamni ham. Ha. Ay, kelib mashinangiz kelyapti, choy qo'ying tez tez. Man nima qilay? Man nima qilay? Ha, bugun o'g'lim keladigan, o'shanga harakat. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Man nima qilay? Man nima qilay? Ya, kecha nima qilsa? Ha, nima qilay? Bilganingni qil. 1,5 yil sani qanaqa sog'inganimni bilasanmi, jonim? Voy, mening jonim. Onam, jonim, onam. Rahmat. Asalim, o'zimni gulg'uncham. Bitta bag'rimga bosing. Otam, bag'rimga bosing. Kelganim qani bor, kiyimlaringni alishtir, tez. Xo'p, ko'zimni yumaman, o'zing bag'rimga ke. Akajon, yuring. E, qoch. Yuring. Nima, nima, nima? Ko'rishing, yuring. Nimalar berdingiz, aka? Voy bolam, nima ketgandir sana sovuq joyda ishlab. O'g'lingiz mizlab ketdi, ona. Kimdir uni isitish kerak. Olmamni yeb ol. Ya, rosa sog'inding. Sen ham sog'indingmi? Shunaqa sog'inganman, ada, shunaqa sog'indim. Yomon sog'inib ketibdi bu. Aka, ketmaysizmi? Oy, mashina nimaga tuqqansiz? Mani yuragim ko'rmaydi. Man kirib damasam bo'ladimi? Mayli, bora qoling. Boring, dariza uring. Ay, kelin. Nimasi bu? Man ham kirib uxlay qolay, a? Bora qol, uxlay qolsan ham. E, mana qara. Ishlab yig'ib kelgan pulingni inamarka olmoqchi eding. Qayerda olmoqchisan? Shuni bugun gaplashishimiz shartmi? Обязательно. Xo'p, qarang, avtoe'lon ilovasida endi rasmiy dilerlar degan bo'lim ochilgan. O'sha yoqqa kiramanda avtosalonlardagi любой mashinani, любой avtosalondan uydan chiqmasdan turib sotib olaman. Faqat ertaga, adajon, iltimos, uxlasam maylimi hozir? Обязательно. Rahmat. Hali uxlamadi. Uxlamadi hali. Altın gülü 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 altın.